Sorumuz devam etti. Davlatimiz rahbari tomonidan joriy yilning 14-fevral kuni mashina sozlik sanoatidagi ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan o'tkazilgan yig'ilishda UZ Auto Motors aksionerlik jamiyati zimmasiga joriy yilning 1-mayiga qadar avtomobil sotib olishdagi navbatlarni to'liq bartaraf etish bo'yicha tegishli topshiriqlar berilgan edi. Ya'ni mijozlarga mashina yetkazib beriladigan aniq sana ko'rsatilgan xabarnoma yo'llash orqali topshiriq olingan edi. Bu bo'yicha UZ Auto Motors aksionerlik jamiyati tomonidan rejaga muvofiq tizimli ishlar olib borilmoqda. Navbatdagi lavhada muxbirimiz Shahlo Ergashova shu xususda to'liq ma'lumot beradi. İstimolchilar o'z avtomobillarini qachon va qaysi kunda olishlari ma'lum bo'ldi. Gap shundaki, mana bu kabi xabarnomalarda aynan masalaga doir ma'lumotlar o'rin olgan. UZ Auto Motors aksiyadorlik jamiyati vakillari bergan ma'lumotlarga ko'ra, mijozlar tomonidan buyurtma qilingan avtomobillarning kutish muddatini qisqartirish uchun kompaniyaning o'nlab xodimlari har kuni mazkur xabarnomalarni o'z egalariga vaqtida yetkazilishi uchun harakat qilmoqda va bugungi kungacha minglab xatlar chop etilgan va mijozlarga yuborildi. Shu paytgacha avtomobillar yetkazib berish shartnomalarida ularni oy va yili ko'rsatilar edi. Davlatimiz rahbari qo'ygan vazifalardan so'ng mijozlarga manzilli yozma xabarnomalar yuborildi. Unga ko'ra nafaqat avtomobilni yetkazib berish oyi va yili, balki aniq sanasi kuni belgilab qo'yildi. Ta'kidlash joiz, davlatimiz rahbari mutasaddilarga yuklagan barcha vazifalarning ijrosi ta'minlanmoqda va xabarnomalarni yuborish yakunlandi. Albatta, bu kabi sa'y-harakatlar tizimda asosiy muammo bo'lib kelayotgan navbatlarning oldini olish borasida optimal yechim o'ziga xos yondashuv bo'ldi.